kimlar uchundir avliyo darajasida ko'tarilib math etiladigan inson yana kimlar uchundir telba yoki umuman e, bir o'zicha chapani bir jangari insonga o'xshatib talqin qilinayotgan bu inson musajon can, bobojonov bo'ladi va biz o'sha olis andijonni olis marhamatida uni xonadonidamiz demak bugun biz tayyorlagan video sizga ham qiziq bo'ladi deb umid qilamiz marhamat bemalol biz bilan birga اوبدته کې ویډیو مو نشو تشو کول شیز ممکن bobojonov musajon 1967 yil 26 mayda andijon viloyatining marhamat tumani o'ramda qadimiy eshi shahridagi yuqori rovot qishlog'ida oddiy dehqon oilasida tug'ilgan ma'lumoti oliy toshkent davlat sharqshunoslik institutining xalqaro aloqalar fakultetini 1990 95 yillarda shuningdek misr arab respublikasi qohira universitetining adabiyot fakultetini 1993 94 yillarda tamomlagan sharqshunos tarixchi filolof tilchi sifatida mutaxassisliklarga ega tasavvuf bilan shug'ullanadi kubroviya tariqatiga moyilligi bor Vaqtatul vujud ta'limoti bo'yicha ilmiy izlanishda 5 til arab ingliz rus fors va turk tillarini biladi filologiya va tarix yo'nalishi bo'yicha ilmiy ishlar olib bormoqda <laughs> endi fan deganda masalan hozirgi nima deydi moddiy ko'zimizga ko'rinib turgan voqealikni o'rganadigan sohaga aytiladi fan deb endi diniy sohada bu ruhiy olamni kelib chiqishini sabablari qur'on va hadisda aytiladi buni bundan tashqari boshqa din vakillari ham buni tan oladi shuning uchun buni inkor qilib bo'lmaydi chunki qur'ondagi yetmish ikkinchi surani nomi ham jin deb nomlanadi endi biz agar man islomshunos sifatida man shu qur'onni masalan to'rt bo'lakka bo'ladigan bo'lsak shuni bir bo'lagii yani, uchdan bir bo'lagi jinlarga atalgan deb atasam ham bo'laveradi bu ar rohmon surasida ham inson va jinga atab murojaat qilinadi alloh tomonidan buni biz inkor qilaolmaymiz chunki bu iymonni asosiy rukunlaridan bittasi hisoblanadi kitobga iymon keltirish biz kitobga ishonamiz demak kitobdagi bitta nuqtani ham yo'q desak iymondan ayrilamiz masalan shuning uchun bu bor voqea bu demak jinni borligini rad qilgyurchilar nima bo'lai endi ular o'zini e'tiqodiga bizda zo'rlash yo'q chunki o'sha shu masalan baqara surasi ikki yuz ellik oltinchi oyatda ndi yatadan keyingi oyatda dinda zo'rlash yo'q biz birovni majburlamaymiz ayniqsa o'sha uh, dinga ishonmaydigan bunaqa g'ayri tabiiy voqealarga ishonmaydigan odamlarni majburlash haqqimiz yo'q mayli ishonmasa ishonmasin bizni e'tiqodimiz ishonish uni etiqodia ishonmasa biza buni zo'rlanmaymiz demak u um, ming ollohga iymon keltirsin shunday odamlarni ko'rdimda ollohga iymon keltiraman deydi farishtalarga iymon keltiraman kitoblariga payg'ambarlariga oxiratni bo'lishiga yaxshilik yomonlik ollohdan ekanligiga o'lgandan keyin so'ng tirilish iymonni rukunla uh, iymon keltiraman lekin man deydi jinga uh, ishonmayman degan odamlar ham bor o'zimizda o'zbek millatni ichida ham bor bu narsa uni hukmi qanaqa uni hukmi u odam endi kitobni rad etdida bu men kitobga ishonaman deganimda kitobni ichidagi aytyapman bitta nuqtani inkor qilsa u odam demak musulmon hisoblanmaydi shuning uchun ehtiyot bo'lish kerak bu masalada gapirganda judayam nozik kitob deganda o'sha qur'onni ichidagi to'lig'icha ma'lumotni qamrab oladida bu har bir nuqtasi chunkimana bir odamga man aytib turib iso payg'ambarimiz bunaqa degan ekan desam u odam aytadiki nimaga iso payg'ambarni o'zimiz payg'ambar deyapsiz deydi nimaga demayman desam u nasroniylarni payg'ambari yo'q baqara surasi ikki yuz sakson ikkinchi oyatda aytilyapti bizya'ni ularni birortasini ajratmaymiz o'rtasini deyapti biz payg'mbarlarni o'zimiz payg'ambar deb bilamiz o'zimizgacha bo'lgan ya'ni muhammad alayhissalom alayhi asalamgacha bo'lgan payg'ambarlarni biz o'zimizni payg'ambar deb bilamiz bizga shu buyurilgan hmm. shuning uchun inkor qilib bo'lmaydi bu nsalani inkor qilsa o'zi biladi chunki man ularni endi shu kitobni bo'yicha aytyapman ular o'sha kafirun surasi ham aytyapti sizlar e'tiqod qilgan narsaga men ishonmayman deb payg'ambar nomidan gapirilyapti quliya a masalan demak ayt deyaptida alloh taolo sen aytib qo'y ularga ya'ni o'sha ishonmayotganlarga sizlar ishongan narsaga men ishonmayman sizlar ham men ishongan narsaga ishonmaysizlar sizlarni o'z diningiz bor lakun dinum vala din va mening o'z dinim bor deyapti ularni majburlamaymiz bu e'tiqod erkinligi deyiladi bu narsa qonun bo'yicha albatta so'ramoqchi bo'lgan savollarim rosa ko'p umuman qur'on bilan davolatsa bo'ladi demak albatta chunki qur'onda o'nta oyat tushirilgan yani bu to'g'risida o'nta oyatda qur'onni shifo ekanligi to'g'risida ma'lumot berilgan yani. bizni qodimizda hanafiy mazhabida ahli sunna va jamoat aqidasida ham jinni odamni qon tomirlarida yurishi tasdiqlangan yani narsa uni inkor qilib bo'lmaydigan narsa bu bu aksioma deyiladi bu shuning uchun biz e, buni ishonamiz va jin qon tomirlarda yuradi shuningdek Ha, har bir odamni o'zini jini bor biz o'zbek tilida masalan o'zimiz bilagan holda jinim suymayapti degan gapni gapiramiz yoki jinimga yoqmayapti yoki shu odamni jinim suymayapti yoki jiningni qoqib qo'yaman degan gaplarni aytamiz' ha jinimga o'tirmadin bu bekorga aytilmaydi bu demak odamni bu qur'on tasdiqlayapti bu narsani sababi qur'onda qof surasi yigirma yettinchi oyatda ana shu har bir odamni o'zini qorin deb ataluvchi jini bo'lishini aytyapti yani yana shuningdek qur'onda yana boshqa oyatlarda ham aytiladiki har bir odamga bitta jin va bitta farishta beramiz deyapti bular odamzodni o'sha harakatlariga faoliyatga ta'sir ko'rsatadilar chunki e, e, rasululloh salllohu alayhi vassallamni imom muslimdan rivoyat e, qilgan bir hadisida shunday nima keltiriladiki mani ham deydi jinim bor edi lekin u kofir edi deyapti qani rasulullohdek zotga alloh taolo kofir jinni beribdi demak bu dunyo sinov dunyosi ekanligini bildiryapti shundan biz xafa bo'lmasligimiz kerakda nimaga menga bu taqdirni yozdi nga demak shundan ko'rinib turibdiki u hatto o'zini payg'ambarini ham ayagani yo'q olloh taolo bu sinovlarda endi e, lekin man ollohga ka duolar qilib uni o'zimga bo'ysundirdim deyapti u endi musulmonchilikni qabul qildi endi u menga ziyon keltirmaydi aksincha u menga yordam beradi deyapti demak yordam beradigan jinlar ham bor ekan bu sahih muslim bu demak musulmon va kofir jinlar va davolovchi jinlar ham bo'lishi mumkin davolovchi jinlar hujum qiluvchi jinlar bor masalan odamni ko'zi bor deydi odamni ko'zi bor deydi o'sha ko'zda jini bo'ladi Kimda tilida jini bo'ladi aytgan narsasi yuz berib ketadi o'shani amalga oshiradi shular kimda qo'lda bo'ladi masalan qo'lni oddiy urib qo'ysa ham o'sha odam kaltak yegan odam hushdan ketib qolishi mumkin nokaut yoki nogdauna tushib qolishi mumkin Buni men juda ko'p hayotimda ko'rdim bu narsalarni shuna bilan keyin tajribamdan o'tkazirdim bu narsalarni shuning uchun har bir odamni o'zini jini bo'ladi o'ziga yordam beradigan endi farishta o'z o'zidan yordam beradi bizga lekin jinlarni ham yordam beradiganlar bor ekan davolaydiganlar bo'lar ekan o'shanig uchun haligi xalqni orasida onaxonlarim bor azizlarim bor otaxonlarim bor degan gap u bejizga emas bu o'sha jinlarni şey toifasini aytyapti o'zi nima qilib endi masalan mani o'zimga keladigan bo'lsak mani atrofimda to'rt xil jin toifasi bor ya'ni bir xil toifasi bu mani himoya qila boshlaydi qachon himoya qila boshlaydi manga o'sha şey, yonimdagi odamni jini hujum qiladigan bo'lsa dam solayotgan paytimizda bizga hujumlar bo'ladi amaliyotimizda chunki bizni hushimizdan ketib kezib qo'az yetkizadi yoki bo'lmasa vahima soladi yuragimizga qo'rquv soladi yoki qon tomirlar yurib ketayotganini bilib qolamiz biz shunda o'shalar quvib chiqaradi buni bizni himoya qiladi demak jinni ovlash mumkin jinni haydash mumkin umuman albatta bu hadislarda aytilgan narsa bu qilib aytiladi jinkash deb qanday qabul qilasiz endi jinkash degani albatta chunki o'sha jinni ushlabo'sha jinni ovlaganligi uchun jinni odamdan chiqarib ko'chaga chiqarib yuborganligi uchun yo tanasidan chiqarib uborganligi uchun endi odamni xalqni tilida jinkash deb ataladi haqiqatdan ham iloji yo'q chunki yana ikkinchi bir toifa odam haqida gapiraman bu yerda ular mani huzurimga kelgan odamlarga yordam bera boshlaydi ya'ni uni ichidagi o'sha jinlarni quvib chiqara boshlaydi ularga qilingan ziyonni tozalay boshlaydi endi uchinchi bir toifa odamlarim bor bular manga ilm o'rgatadi ilm o'rgatadi buni qilgin uni qilgin deb manga fikr bildiradi bu juda ko'p tarixiy asarlardan o'qib chiqdim man hadislarda ham bor ekan bu fikr mas osha aynan qof surasida yigirma yettinchi oyatda xuddi shu narsa gapirilyapti ya'ni insonni qiyomat kuni olib borilgandan keyin savol javobida insonga nimaga bu amalni qilding degan savol berilganda man qilganim yo'qman bu amalni allohim buni man, yani man, man, bu işte, yani, bu, bu. mani qorinim ya'ni jinim buyurdi mani vasvas qildi deganda olloh taolo 'shu yigirma yettinchi oyatda aytyaptiki nimaga buni vasvas qilding desa jin aytyapti yo'q man uni vasvas qilganim yo'q u o'zi qildi bu ishni deyapti demak odamzodni o'zini harakatlarida ham gunoh ish qilishi mumkin ekan demak o'shani qorini ya'ni jini ham o'sha odamni yomonlikqa boshlashini bu qur'on isbotlayapti chunki bizga asosiy manba qur'on bilan hadis bu uni inkor qila olmaymiz hech qachon biz shuning uchun demak uchinchi toifa odamlarni mani ilm o'rgatadi ilm demak birinchi toifam mani himoya qiladigan bo'lsa ikkinchi toifa odamlarim o'sha nimaga dushmanni qaytaradi hujum qilib uchinchi uchinchi toifa ilm o'rgatadi to'rtinchi toifa odamlarim mani davolaydi davolaydi odamlari dolay masalan chunki ba'zi bir o'sha ruhiy olamni ko'rib turgan yondosh olamni ko'rib turgan odamlar keladi qabulimga ayollar erkaklar keladi shular ko'rib turib aytadiki domla sizni odamlaringiz bizni davolayapti tozalayapti deydi to'g'ri shunaqa desa ham bo'ladi bo'ladihqiqadan ko'dingizm shuning uchun man boyana aytdim haligi etik do'z etikka olchimaydi lekin ba'zi paytda bizga ham hujumlar bo'lib o'sha ziyon o'tib qoladi bizga ilojimiz yo'q boshqa bir domlaga borib o'zimizni tozatamiz bu rasulullohdan qolgan sunnat bu o'zini o'zi uzun, tozala olmadi bo'lmasa rasululloh sallallohu alayhi vasallamga o'rgatilgan birabil nos suralarini masalan o'qib o'zingizga dam soling degan lekin shunday bo'lsa ham qarang o'tibdi bu degani olloh taolo payg'ambarimiz orqali bizga sizlar ham bundan omon emassizlar payg'ambar shu darajaga tushgandan keyin sizlar ham uni orqasidan erchiysizlar degan bizga bir o'git bu nasihat bu bilib qo'ying ko'pchilik aytadiki nimaga domla deydi o'zini o'zi eplayolmaydi deydi yo'q biz xudo emas biz xudo bitta qalbiga masalan nima deydi nafaqat hamma iymonni rukunlari yettita rukunni tan olgan olganbilan lekin o'sha kibr ketib man hamma narsadan qudratliman mani qo'limdan hamma narsa keladi degan kibrg ketib qolsa katta ketib qolsa yoki mani pulim ko'p mani hech kim hech qila olmaydi mani shuncha yor birodarim bor mani hech kim qila olmaydi kibr ketib qolsa ham shu odam demak kibr tarosiga qo'yiladida iymondan ayriladi u jannataga kirmaydi chunki fusroti birinchi ko'prigi iymon ko'prigi deyiladi iymon ko'prigidan sog' salomat o'tgan odamgina jannataga kiradi xolos inson umrini nechiga bo'lsa bo'ladi shu haqida ha inson umri hayot umr emas hayotini gapirilganda besh qismga bo'linadi birinchi toifa umr bu hayot bu bizni hayotimiz mana shu hayot ikkinchi toifa hayot bu hizr alayhissalom bilan idris alayhissalomni e, ilyos alayhissalomni hayotlari deyiladi ular birpaytni o'zida bizni zamonda ham bo'la oladi bir paytda ruhiy olamda ham bo'la oladi yana ko'pchilik bunga ishonmaydi uchinchi toifa odamlar bu idris alayhissalomni e, hayotlari bu jannatga kirib ketgan bu inson shu kirib ketgan cha qaytib chiqqan yo'q qymat kuni ham qilmaydi buar chunki gunoh qilmagan bu odam a endi to'rtinchi toifa odamni umri bu hazrati iso alayhissalomni umrlari u to'rtinchi qavat osmonda turibdi e, hozir endi beshinchisi bu e, shahidlarni yani, hayoti bu ya'ni ular qur'onda baqara surasi bir yuz ellik uchinchi oyatda aytiladi ular o'lmagandir sizlar uni bilmaysizlar biz ularni boshqa tomondan oziqlantirib turibmiz degan oyat keltirilgan masalan shundan kelib chiqib odamni hayoti beshga bo'linadi lekin ko'pchilik aytadiki hizr alayhissalom yo'q deydi yo'q bu masala birinchidan aqida ilmiga kirmaydi aqida yani, masalasi emas bu lekin uni agar u tirik bo'lganda payg'ambarimizni ko'radi deb noto'g'ri gapirib yuborsa agar degi so'gan uchun aqida masalasiga o'tib qoladida odam iymondan ayriladi chunki buni o'sha bursaviy hazratlarini ahli sunna va jamoat aqidasida shu gap gapirilgan yani. e, birinchi qism kitobda ki berilgan agar degan so'zni gapirishda işte, ehtiyot bo'linglar agar degan so'zni aytgan odam nim <laughs> iymondan ayriladi kofir bo'lib qoladi ya'ni xudoga <laughs> o'zini sherik qilib qo'ygan bo'ladi agar sen meni aytganimni qilganingda shu kuylarga tushmasding degan gapi demak u xudoga ham zo'ravonlik qilayogani bildiryapti man xudo edim mani aytganimni qilmavding shu aholga tushib qolding degan qilyapti bu bitta misol xolos bu endi agar hizr alayhissalom tirik bo'lganda muhammad alayhissalom sallallohu alayhi vasallam uchrashardi degan gap qilgan odam ham demak bu ollohni inkor chun tepa ta qoladi chunki olloh uni xohlamadi uchrashuvlarni chunki kitoblarda aytiladiki hizr alayhissalom odam alayhissalomni o'g'illari qobilni o'g'li ya'ni odam alayhissalomni nabirasi u odam endi qaysi zamonda tug'ilib o'tdi o'ylab ko'ring endi undan to muso payg'ambargacha ya'ni hizr alayhissalom yashagan ikkovi uchrashgan davrgader juda katta vaqt oralig'i bor hizr alayhissalom tirikmi tirik man uchun tirik lekin islom olamida e, olimlar ikkiga bo'linib qoladi bu masalada bir qismi yo'q deydi ikkinchi qismi bor deydi bir qismi yo'q degani sababi imom buxoriy hazratlaridan hadis keltiriladiki e, hozirgi man yashayotgan davrda yashayotgan insonlar yer yuzidagi insonlar yuz yildan keyin hech qaysi qolmaydi o'ladi degan hadis keltiradi endi odamlar shunga ko'pchilik olimlar shunga ishonishadi lekin yana badr jangidan oldin rasululloh sallohu alayhi vasallam bir hadislari bor Alloh musoni rahmatingga olgan Koshki edi birodarim shoshilmay sal sabrli bo'lganda edi Xizr haqidagi ma'lumotlarni biz ham bilardik degan gapni gapirganlar bu ham hahiqat bo'lgan Demak, shundan ko'rinib turibdiki Rasululloh sollallohu alayhi vasallam ham u kishni tirik yoki o'ligligni bilmaydi yana shu rabbuziy qissalarida aytiladiki qissasi Xizr alayhis solom shu rasululloh sollallohu alayhi vasallam aytgan hadislarda, ya'ni yer yuzidagi barcha odam o'ladi degan hadisda e, aytilgan mahalda endi o'sha rivoyatlarda aytiladi bu rabvuziy nimasida u odam suv betiga chiqib turgan ekan deyiladi shuning uchun o'lmay qolgan yer yuzidan emas deyapti endi yani bu sal zaifroq chunki unda idris alayhissalom qayta qoldiyu ilyos alayhissalom qayerda qoldi yani iso alayhissalom qayerda qoldi shular haqida gairish kerk endi bular is alayhissalom qayerda idris alayhissalom jannatga kirib ketgan jannatga kirib keti shu bo'yica chiqmagan ya'ni jannatga kirish voqeasi haqida voqeasi shunday bo'lganki alloh taolo shu jannatni yaratdib sizlarga deganda allohim bir ko'ray deb nima qilgan shunda mayli qaytib chiqaman deb s u sharihiyla qilib kirib ketgan shu bo'yicha qaytib chiqmagan olloh ham buni sevganli uchun uni rayiga qarshi bormadi shu bo'yicha o'sha jannatda oz kish ilyos alayhissalom haqida ilyos alayhissalom bu hizr alayhissalomga o'xshagan zot ular haj rivoyatlarda aytadiki haj mavsumida ikkalari kabatlohni oldida uchrashadilar deydi biri deydi cho'llarda yursa deydi biri deydi vodiylarda yuradi degan naqllar ham keltirilgan masalan endi bu aqidayu masala bo'lmaganligi uchun buni birov ishonib birov ishonmaganan iymondan ayrilmaydi bizga xoh u tirik bo'lsin xoh o'lik bo'lsin biz ularni bor ekanligiga ishonamiz lekin o'sha kitoblar bo'yicha o'sha men aytgan naqllar bo'yicha kimdir u hadisga kimdir bu hadisga ishonadi bu borada iso massiddi tirikligiga ko'proq ishonsak bo'ladi albatta iso massihdi chunki qur'oni karimda gan uni o'rniga boshqa bir insonni qo'yib qo'ygan bo'lsak nima bo'ladi biz uni osmonga olib chiqib ketiy degan oyat keltirilgan uni inkor qilib o'lmagan u tirik u hozir qayerda hozir to'rtinchi osmonda u kishini o'ladigan joylari qizil dengiz hozir arabiston yarim orol bilan afrikani o'rtasidagi qizil dengizni o'rtasida sina yarim oroli bor turi sina deb qo'yiladi buni arabchada bu qur'onda vattini vattini va zaytuni va sina degan oyat keltiriladi bu bor narsa xuddi shu yerda jabali muso ya'ni muso tog'i degan tog' bor o'sha yerga man chiqqanman o'sha muso payg'ambarni olloh bilan gaplashgan joyga va u chilla o'tirgan joyda bo'lganman man to'qson uchinchi yil o'ttizinchi dekabr kuni bo'lganman misda misrda bo'lganman xuddi shu yerda mana kitoblarda o'qidim yajuz majud bilan jang bo'lganda iso alayhissalom o'sha so rasulullohni ummatlarini olib shu tog'qa qarab qochadi shu tog' tepasida yajuz majuzlar o'ldiriladi va ular o'lgandan keyin yetti kundan keyin iso alayhissalom ham jonini allohga topshiradi hmm. buni iso alayhissalom o'lgan degan gap bu yolg'on bu masalan nasroniylar yoki bizni yaqinda shu facebookda ko'rib qoldim kimlardir bilib bilmasdan iso payg'ambarni o'lgan degan gapni iddoni ka ham qilyapti bu gapdan qaytinglar chunki qur'oni inkor qilib o'gana teppa teng bo'lib qoladi bu narsa demak sssi tirik tirik